Tigerlar pachkaga 110 ming ekan. Bu yerda ham shunaqa narx ekan. Qo'qondan farq qilmaydi ekan bular. Mana bular 90 ming ekan. Размер qanaqa? 90 ming bular. Расцветка lari bor ekan. Pachkaga 85 qilib berar ekan. Bora nechta bo'lsa? Xalatlar 65 ming ekan. Alo, Miu, Hermes hammasi 65 ming, yo 60 ming? 60 ming qilib ekan. Pachka 75 a bular. To'rtta размер nechi nechi? 50 dan 56 gacha. Pachkaga 80 ming qilib berar ekan. Расцветка lari bor, standartda bular. 54 gacha tushaveradimi? 52 gacha tushaveradi. Pachkaga 170 qilib berar ekan buni. Ha. Размер qanaqa ekan? 46 52 gacha. Pachkaga 95 ming so'm ekan. Расцветка lar bor. 56 gacha bu? 60 gacha ekan. Balchimetr. Mana bular 80 ming ekan pachkaga. Pachkaga 95 qilib berar ekanman. Nechta bo'ladi pachkada? Размер qanaqa? 46 dan 52 gacha. Qalinichi? Оптом ga. Mana shu. Necha? 115 ming. Pachkaga 70 qilib beradi. Размер 62 gacha ekan. 105 ming so'm ekan. Alolar pachkaga 75 ming so'm ekan, standart ekan. 54 gacha tushaveradi aka. 46dan 54 gacha. Bular 95 lozim bular. Ustida qo'shimchasi bor ekan. Pachkaga 85 ekan. Bambuk materiali. Pachkaga 75 ming so'm ekan bular. Pachkaga 90 ming ekan bular. Размер lar qanaqa apa? 46 dan 54 gacha. 46 54. Tigerlar 115 ming ekan pachkaga 46 dan 54 gacha ekan. Bermagan bo'lsa ham 54 gachami, 56 gacha? 56 gacha ekan.